الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر قرآن الكريم قصلر صحبتلر دوام اتترب Bugun sizlar bilan Odam alayhissalomni yaratilishi va u zotga taalluqli bo'lgan voqealar, Havo onamizning yaratilishlari, ularni jannatda birga bo'lishlari va ularning avlodlari haqidagi suhbatlarimizni davom ettiramiz. Albatta har birimiz bu dunyoda azizlar Odam alayhissalomning avlodimiz. Buni hech esdan chiqarmasligimiz kerak. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda astaizu billah ya yuhannas inna xalaqnakum min zakarin va unta va ja'alnakum shu'uban va qabaila lita'arafu de marhamat qiladi. Ey insonlar, deyapti Alloh taolo. Bu yerda hamma insonlarga nido qilyapti. Biz sizlarni bitta erkak Odam alayhissalom va bitta ayol momo Havodan yaratdik. Va sizlarni turli millat va elatlarga ajratib qo'ydikki, bir-birlaringizni tanimoqlaringiz uchun dedi. Mana shu oyatga muvofiq biz hammamiz bir zotni, Odam alayhissalomning farzandlarimiz. Kim qora, kim boshqa rang, kim arab u kim ajam, hammamiz oxiri borib bobomiz Odam alayhissalomga taqalamiz. Shunday ekan, har bir inson borki, bobosi Odam alayhissalomning hayotini o'rganishlikka qiziqishi, rag'bati bo'ladi. Shuningdek, musulmonlarda ham Shuning uchun azizlar, Odam alayhissalom haqlarida suhbatlashligimiz, bu qissalarni ham o'rganib qo'yishligimiz lozim. Odam alayhissalomni yaratishligida juda ajib holatlar bo'ldi. Alloh haqqo azza va jalla bizlarga ko'p narsalarni namuna qiladi. Qur'onda biror joyda Alloh men demaydi. Alloh doim biz deb aytadi. Biz yaratdik, biz bunday qildik deydi. Zero Alloh yolg'iz o'zi yaratadi, o'zi beradi ne'matlarni, lekin biz deydi. Ya'ni man sirashlikdan bizni tarbiya qilyapti. Buyuk Robbimiz biz deb gapirganda ba'zan bizlar men deyishlikka o'tib qolishligimizdan Alloh saqlasin. Va Qur'oni Karimda Alloh haqqo va jalla bizlarga mana shu yaratishlikdagi hikmatlarni o'rgatyapti. Odam alayhissalomni ham yaratishlikda Alloh haqqo va jalla shunda Odam alayhissalomni yaratib turib, mana bu odam deb tanishtirmadi. Bu haqida Alloh Qur'oni Karimda o'zim bayon qilib aytadiki, Surah Baqarada Astaizu billah va iz qala robbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Alloh aytayapti. Esling, ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, vaqtiki Robbingiz Alloh azza va jalla farishtalarga qarab, men yer yuzida bir xalifa yaratmoqchiman. Xalifa so'zi tarjima qilinganda o'rin bosar degan ma'no chiqadi. Juda katta maqom azizlar, o'rin bosar. Kimni o'rin bosari? Allohni o'rin bosari. Birdan bo'lgan bu yangilikdan hayron bo'lgan farishtalar Allohga shunday deyishdi. Astaizu billah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha va yasfiku ad-dima va nahnu nusabbihu bihamdika va nuqaddisu lak. Farishtalar yerda buzg'unchilik qiladigan, qon to'kadiganni xalifa qilasanmi? Holbuki biz senga hamdu sano aytish bilan ulug'laymiz va seni pok tutamiz-ku deyishdi. Shunda Robbimiz Alloh haqqo azza va jalla farishtalarga qarab inni a'lamu ma la ta'lam. Men sizlar bilmagan narsani bilaman dedi. Haqiqatda Alloh o'zi bilguvchidir, olimdir va bu haqiqatdir. Odam alayhissalomni Alloh haqqo azza va jalla yaratishligidagi bo'layotgan haqiqatini o'zi bilardi. Farishtalar qayerdan bildi, nima uchun bular yer yuzida insonni qon to'kadi deb o'yladi. Endi ba'zi bir mufassirlarda bu Odam alayhissalomdan ham oldin ba'zi xalqlar yaratilgan, ular mana shu ishni qilgan degan fikrlarni bildirganlar ham bor. Odamni azizlar tuproqdan yaratdi deb aytamiz. Qur'oni Karimda Surah Rahmonda Alloh haqqo azza va jalla aytadiki, insonni sopolga o'xshash qurigan loydan yaratdi deydi. Rahmon surasida. Mana shu sopol degan so'zni solsol deb keltiradi. Solsol degani bu qurigan loy ekanda ursa ovoz chiqadigan bir sopolga o'xshagan. Ajib hikmat azizlar. Yaralishlikda oldin tuproq bo'lib, keyin unga suv aralashib, keyin uni Alloh taolo sopol holatga olib kirib, undan keyin unga jon puflatdi. O'sha holatda ham u qattiq turgan edi. Olamdan o'tganda ham xuddi shu jarayon qaytariladi. Yana boshqatdan qatib qoladi, keyin yana tuproqqa aylanadi. Yana inshaalloh qayta tirilib chiqadi. Shunday ekan Odam alayhissalomni yaratishligida ham siz bilan biz bilmagan Allohni o'zini qudrati, ilmini ko'ramiz. Va buni hozirgi dunyoviy ulamolar ham bundan haqiqatni ko'rib turishibdi. Chunki avvallari buni bilmagan bo'lsa, hozirga kelib azizlar, insonlar tuproqdagi kimyoviy moddalarni miqdorlarini o'lchab chiqishganda 20 dan ortiq tuproqda kimyoviy moddalar borligi bilindi.
Unda temir bor, gugurt bor, karbonat bor, kislorod bor, mis bor, alyumin bor, kalsiy bor va hokazo. Xuddi shu kimyoviy elementlar insonni tanasida ham bor ekan. Mana shu insonni tuproqdan yaralganligini. Bismillahirrohmanirrohim. Odam alayhissalomni Alloh haqqo va jalla tuproqdan yaratganligi to'g'risidagi xabardan hammamizga ma'lum bo'ldiki, insonning tanasidagi barcha moddalar tuproqda ham borligini bildik. Ayni paytda bu tuproq, azizlar, siz bilan biz yashayotgan mana shu yerning tuprog'i. Chunki Odam alayhissalomni Alloh yerni tuproqdan yaratishligini xohladi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam aytadilarki, Alloh azza va jalla yerdan tuproq olib kelishlik vazifasini Jabroil alayhissalomga topshirgan ekan. Jabroil alayhissalomga yerdan tuproq olib chiq deganda, Jabroil alayhissalom yerga tuproq olgani keldi. Shunda yer titradi va ovoz chiqarib, "A'udhu billahi minka an tunqisa minni aw tushinani" dedi. Ya'ni menga azor berishingdan, mana shu tuproqni olishligingdan Allohdan panoh so'rayman dedi. Bu gapni eshitgandan keyin Jabroil alayhissalom tuproq ola olmay qoldilar. Yana qaytib chiqdida Robbimizga, "Robbim, men ola olmadim, chunki yer sana nomingni o'rtaga qo'yib istioza aytdi" deganda Alloh azza va jalla Mikoil farishtaga amr qildi, "Sen olib chiq" deb. Mikoil alayhissalom ham tushganda xuddi shu holat takrorlandi. Yer yana panoh so'radi Allohdan. Yana chiqib, "Men ola olmadim, sani nomingdan panoh so'radi" degandan keyin Alloh azza va jalla uchinchi farishtani yubordi. Bu farishta jon oluvchi farishta, azizlar. O'sha farishta yer yuziga tushgandan keyin yer yana unga qarab, "A'udhu billahi minka an tunqisa minni" dedi. "Menga nuqson yetkazishligingdan panoh so'rayman" deb titrab turdi. Haligi jon oluvchi farishta unga qarab, "Ana a'udhu billahi an arji'a va lam unaffiz amrahu" dedi. "Men ham Allohni buyrug'ini bajarmasdan qaytishlikdan panoh so'rayman" dedi va hech narsaga qaramasdan shunday yerdan tuproq oldi. Abi Muso al-Ash'ari radhiyallohu anhu aytadiki, Alloh azza va jalla yerni turli turli joydan tuproq olishni buyurgan ekan. Shuning uchun u yerdan oqi, qizili, qorasi, yaxshisi, yomoni, yengili, qattig'i, shunga o'xshash tuproqlarni olib chiqqan. Har xil tuproqlarni aralashmasidan Odam alayhissalomni yaratgan ekan. Shuning uchun ham Odam alayhissalomning zurriyotlari o'sha asli tuproqdagi holatiga muvofiq har xil ekanmizda. Qora tuproqdan yaralganlari bor, qora rang, oq tuproq, qizil tuproqdan yaralganlar, hosildor tuproq, qattiq tuproq yoki yaxshi yomon tuproqlardan yaralganlar bor. Shunday ekan, ba'zi bir insonlarning ko'rinishida boshqacharoq bo'lishligi, fe'li atvorida boshqacha bo'lishligi ham asli Odam alayhissalomning tanasida turli turli holatdagi tuproqlardan bo'lganligini nishonasi ekan. Alloh azza va jalla ushbu tuproqni avval loyga aylantirdi. Bir necha yil shu holatda tashlab qo'ydi. Undan keyin o'sha loydan Alloh azza va jalla Odam alayhissalomning shaklini yaratdi. Odam alayhissalomni juda go'zal qilib yaratib, Qur'oni Karimda aytganidek, "Min solsolin kal fahhor", ya'ni solsol holatga keltirdi. Solsol deb sopolda aytamizda, bir loydan yasalgan idishni qatib qolsa, mana shu solsol bo'ladi. Xuddi bir ko'zani tasavvur qiling, loydan ko'za holatga keltirib, keyin uni quritgandan keyin qattiq bir jismga aylanadi. Hatto ursa ovoz ham chiqadi. O'sha holatda anchagacha turdi. Ayni paytda hali unga ruh kirmasdan shu holatda turibdi. Alloh azza va jalla farishtalarga yer yuzida o'zini o'rinbosarini, xalifasini yaratmoqchi bo'lganini xabarini bergan. Ular kutyapti, yer yuzida Allohning o'rinbosari degan maqomga munosib bo'ladigan zot paydo bo'layotganini kuzatib turibdi. Ayni paytda iblis alayhi lana o'sha farishtalarga ustozlik qiladigan, ularga ta'lim beradigan holatda edi. Iblis kelib, Odam alayhissalomning atrofini aylandi. "Bu nima?" dedi. Aylanib ko'rdi, urib ko'rdi, urganda ovoz eshitildi. Hayron bo'ldi. Shayton Odam alayhissalomning burnidan ichiga kirdi. Ichida bo'mbo'sh, hali hech narsa yo'q, orqasidan chiqdi. Farishtalarga qarab aytdiki, "Buni ichi bo'sh" dedi. "Agar buni bizga boshliq qiladigan bo'lsa, men buni halok qilaman" dedi. Odam alayhissalom hali yaralmasdan turib, iblis alayhi lanada hasad boshlandi. Azizlar, odam kibrdan oldin hasadga ketadi. Hasad qiladi, keyin kibrlanadi. Nima uchun Odam alayhissalomni yer yuziga o'rinbosar qilyapti? Nega endi? Nega buni o'z qo'li bilan, qudrati ilohiysi bilan Alloh yaratyapti? Mana bu narsadan shayton alayhi lana hasad qilib turdi.
Ana shundan keyin Alloh azza va jalla Odam alayhissalomga o'z ruhidan kirgizdi. E'tibor bering. Odam alayhissalomda na otasi bor, na onasi bor. Loydan yaratib, shaklga keltirib, Alloh azza va jalla uning ichiga o'z ruhidan kirgizdi. Shuning uchun ham Odam alayhissalom nihoyatda ulug' maqom. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytadilarki, "Lamma nafaqa fi Adama fablagha ruhu ra'sahu atasa." Ya'ni ruh Odam alayhissalomning boshiga kirib, o'sha burni orqali kirgan ekan, kirishligi bilan atasa, ya'ni aksa urdi. Aksa urgandan keyin darhol shu Odam alayhissalomning birinchi aytgan gapi "Alhamdulillahi robbil alamin." Butun olamlarning Robbisiga hamd bo'lsin dedi. Qala lahu tabaraka va taala Alloh azza va jalla Odam alayhissalomda alhamdulillah deganiga javoban "Yarhamukalloh" dedi. Robbingni rahmati bo'lsin dedi. Mana shu e'tibor bersangiz, aksirib alhamdulillah deyish va unga javob qaytarish payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan bizga sunnat, Odam alayhisolamdan meros ekan. Ajib bir holat bo'ldi. O'sha ko'zlari ochilishni boshlaganda birinchi bo'lib jannat mevalariga ko'zi tushgan, qorniga kirganda esa taom yeyishlikka ishtaha paydo bo'lgan ekan. Ayoqqa kira boshlaganda shashilib ketib, o'sha mevalardan yemoqlik uchun hatto o'rnidan turib olgan ekan. Shundan inson Assalomda Alloh azza va jalla nihoyatda chiroyli yaratgan ekan sizlar. Biz mana tafsirlarda bilamizki, Yusuf alayhissalomda haqida gapirganimizda dunyodagi chiroylilarni yarmi Yusuf alayhissalomda edi deb aytamiz. Mana shu chiroy Odam alayhissalomdan olingan yarmi. Lekin hamma go'zallik Odam alayhissalomda edi ekan. Odam alayhissalom nihoyatda go'zal yaralgan ekanlar. Mana shu holatda mana ruh kirib, odam qiyofasiga kelgandan keyin Alloh azza va jalla Odam alayhissalom belini siladi, qiyomatgacha keladigan zurriyotining ruhi yerga tushdi. Hamma ruhlarni yaratdi. Biziki ham azizlar. Sizni ota bu hammalarimiz ruhi bir paytda yaraldi. Odam alayhissalomga butun qiyomatgacha keladigan zurriyoti ko'rsatilganda Odam alayhissalom hayratlanib, ajablanib, "Ey Robbim, kim bular?" dedi. "Bu qiyomatgacha keladigan seni zurriyoting" dedi. Mana shu ruhlarning ichida bir ruhga Odam alayhissalomning ko'zlari tushdi. Qarasalar, hammasidan ko'ra nihoyatda nurli bo'lib turibdi ekan. Odam alayhissalom so'radiki, "Robbim, mana bu nurli ko'rinayotgan ruh kimning ruhi?" dedi. "Bu seni avloding bo'lib keladigan Davud alayhissalomning ruhi." Alloh azza va jalladan Odam alayhissalom so'radiki, "Yo Rabbi, mana shu avlodim Davudga necha yil umr berasan dunyoga kelgan paytda?" dedi. Alloh azza va jalla unga 60 yil umr beraman dedi. Shunda Odam alayhissalom, "Ey Robbim, mani umrimdan 40 yilini mana shu Davud alayhissalomga bergin" dedi. Alloh azza va jalla Odam alayhissalomning umridan 40 yilini olib Davud alayhissalomga qo'shib qo'yishlikka amr qildi. Yillar o'tib Odam alayhissalom bu dunyodan o'tadigan mahalda jon oluvchi farishta oldiga kelganda Odam alayhissalom "Menga hali 40 yil bor-ku dunyodan o'tishimga" degan ekanlar. Shunda jon oluvchi farishta, "Ey odam, esingdami, seni yangi yaralganda butun zurriyotingni ruhi ko'rsatilganda seni avloding bo'ladigan Davud alayhissalomga o'zingni umringdan 40 yilni bergan eding" desa, Odam alayhissalom, "Ya men unaqa qilmaganman, yo'q, men unda bermaganman, esimda yo'q" deb tonishni boshlagan ekanlar. Hayotga ishtiyoqidan. Mana shu narsa bizga irsiyat bo'lib o'tgan ekan sizlar. Shuning uchun inson bo'lgan ekanmiz, ya'ni nisyondan unutuvchi bo'lgan ekanmiz. Odam alayhissalom shundan bizga inson nomini olib berdilar, unutdilar. Shuning uchun bu ham o'sha bobomiz Odam alayhissalomdan meros ekan. Odam alayhissalomni go'zal suratda yaratib, Alloh azza va jalla Odam alayhissalomga barcha narsalarni ismini o'rgatdi. Qur'onda aytadiki, "Sa'izu billah va allama Adama al-asma'a kullaha." Ya'ni Odam alayhissalomga barcha narsalarni ismini o'rgatdi. Qancha narsa bo'lsa azizlar, to o'sha qiyomatgacha yaralajak hamma narsani ismini o'rgatdi. Quyosh, yer, jins, nimaiki bo'lsa. Shundan keyin Alloh subhanahu va taolo Odam alayhissalomni farishtalar oldiga olib chiqdi. Ularni oldiga ro'paro qildi va ularga qarab aytdiki, "Ambiuni bi asma'i ha'ulai in kuntum sodiqin." Ya'ni Odam alayhissalomni yaratishlikdan oldin farishtalar yer yuzida qon to'kadigan odamni o'rinbosar qilasanmi degan edilar. Mana shunga javob tariqasida Alloh azza va jalla, "Agar sizlar rost bo'lsa shu gaplaringiz, menga mana bu narsalar nomini aytib beringlarchi" dedi. Ushbu oyati karimada insonga berilgan ilmni cheksiz, chegarasiz ekaniga ishora bor. Bilim darajasi insonda, hatto farishtalarnikidan ham ustun ekani ko'rinib turibdi. Odam alayhissalomning fazlini
zohir qilishlik va inson nima sababdan yaralganini bayon etishlik mana shu oyatda ko'rinib turibdi. Farishtalar Allohning bu savoliga qarab Sa'izu billah qolu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim deb javob berdilar. Ey pok parvardigor, bizda sen bildirganingdan boshqa ilm yo'q. Sen albatta buyuk ilm va hikmat egasisan deb javob berdi. Ya'ni ular bu savolga javob bera olmasligini bildirdilar. Shunda Alloh azza va jalla Odam alayhisalomga qarab qola ya adam anbihum bi asma'ihim. Ey odam, ularga o'sha narsalarni nomini aytib ber dedi. Falamma anbahum bi asma'ihim. Vaqtiki Odam alayhisalom ularga hamma narsani nomini bayon qilib chiqdilar. Birma bir aytib chiqdi. Shunda Alloh azza va jalla farishtalarga qarab Estaizu billah qola alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard va a'lamu ma tubduna va ma kuntum taktumun. Men sizlarga osmonlar va yerdagi maxfiy narsalarni sizlarni yashirin va oshkora qilganlaringizni ham bilaman demaganmidim dedi. Ya'ni Alloh azza va jalla farishtalarga sizlar bilmagan narsani men bilaman deb aytmaganmidim deb yana bir karra ogohlantirdi. Ushbu holatdan ko'rinib turibdiki, azizlar, Odam alayhissalom farishtalardan mana shu joyda ilm bilan maqomi darajotlari baland bo'ldi. Bu esa azizlar bizlarga bobomiz Odam alayhissalomga Alloh tomonidan birinchi bo'lib o'rgatilgan narsa ilm ekanligiga dalolat qiladi. Shuning uchun ham bizlarda bu dunyoda ham u dunyoda ham eng yuksak maqomlarga olib chiqadigan fazilat bu ilm. Farishtalar bu holatga lol qolib turgandan keyin Alloh azza va jalla farishtalarga buyruq berdi. Sa'izu billah va iz qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu. Alloh azza va jalla aytibdiki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga eslang ey rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ya'ni Odam alayhisalom farishtalarga hamma narsani aytib berganlardan keyin Alloh farishtalarga qarab odamga sajda qilinglar deb buyurdi. Fasajadu. Bas hamma farishtalar sajda qildilar. Illa iblis aba. Magaram iblis yuz o'girdi, vastakbaro kibrga ketdi va kana minal kafirin va kofirlardan bo'ldi. Azizlar, mana shu joyda bir e'tibor beradigan jihatimiz Odam alayhissalomga farishtalarni sajda qilishlikka Alloh buyurdi. Sajda so'zi lug'atda o'zi bo'yin egish, o'zini past olish ma'nolarini anglatadi. Ammo shar'iy istilohda esa sajda ibodatni niyat qilib peshonani yerga qo'yish bo'ladi. Bu joydagi farishtalarni sajda qilish holatlari Odam alayhissalomga sajda qilishlarida Alloh yaratgan maxluqni afzalligiga iqror bo'lish va unga ta'zim bajo keltirish maqsad qilingan. Bu yerda ibodat niyatidagi sajda emas. Buni yaxshi bilib olish kerak, chunki sajda faqat Allohga bo'ladi. Bu tadbirdan farishtalarni sinash, yaxshi va yomon orasini ajratish ham ko'zda tutilgan. Ammo iblis alayhi lana kibrga ketdi, g'ururga berildi va sajda qilishlik Rahmanir Rahim. Ko'pchilik iblisni farishtalardan deb o'ylarkan, lekin azizlar, ko'p tafsirlarda, ishonchli manbalarimizda iblisni farishtalardan emas, jindan ekanligiga dalillar ko'proq. Iblis o'tdan yaralgan. Buni isboti Odam alayhissalomga sajda qilmaganda Robbimiz shaytonga qarab, "Sen nega sajda qilmading?" desa, shayton Allohga qarab, "Ey Robbim, sen meni o'tdan yaratding. Bu odamni esa tuproqdan yaratding. Men bundan afzalman. Nima uchun bunga sajda qilaman?" degan ekan. Birinchidan azizlar, bu yerda shaytonni kibri. Odam kibrga ketsa, uni aqli ham noqis bo'lib qoladi. Agar aqlan olib qaraganda ham shaytonni so'zi noto'g'ri. Chunki o't tuproqdan afzal emas. Dunyoda biror bir inshootni o'tdan qurmaydi, lekin tuproqdan quradi. Hamma uylarimiz, masjid va madrasalarimiz hamma narsa tuproqdan qurilgan. Tuproq obod qiladi, o't vayron qiladi. Va yana bir narsa, o'tni tuproq o'chirib qo'yadi. Shunday ekan, aslini olib qaraganda ham o'zi tuproq o'tdan ko'ra darajoti ham baland. Qolaversa, Allohning buyrug'ini hech kim muhokama qilishga haqqi yo'q edi. Lekin iblis mana shu joyda Allohning buyrug'idan yuz o'girdi va Alloh azza va jallaga isyon qildi. Shundan keyin iblis alayhi la'nani Alloh oldidan quvdi. Unga la'nat aytdi. U shayton la'in bo'ldi, rojim bo'ldi, mardud bo'ldi. Shundan keyin shayton alayhi lana Alloh azza va jalladan so'radi: "Yo Robbim, meni qiyomatgacha o'ldirmasdan turging" dedi.
Alloh azza va jalla shaytonni bu tilagini bajarib, uni qiyomatgacha o'ldirmasdan turishlikka, ammo qiyomatda unga alamlik azob berishlikka va'da berdi. Robbimizni rahmatini qarang azizlar, shayton bo'lgan alayhi la'nani ham o'zi dushman bo'lib Allohning g'azabiga uchrab turgan paytda ham so'ragan duosini qabul qildi. Shuning uchun inson hech qachon noumid bo'lmaslik kerak. Meni duoimni qabul qilmaydi deb o'ylanib ham qo'ymaslik kerak. Shayton so'ragan narsani bergan Robbimiz, Robbimiz uchun sajda qilib Allohim deb turgan bandasiga nega bermaydi? Shuning uchun Allohdan astoydil nimani bo'lsa so'rash kerak sizlar. So'raganimizdagina Robbimiz bizga uni ato qiladi. Biz so'rashni bilmaymiz. Allohga yolvorishni bilmaymiz. Bandalikni bajo qilishlikni bilmaymiz. Iblis alayhilani Allohdan muhlat so'radi va muhlatdan keyin Alloh azza va jallani o'zini nomi bilan qasam ichib qiyomatgacha bandalarini yo'ldan ozdirishligini aytdi. Alloh azza va jalla esa buni yo'liga yurganlarga va shaytonni o'ziga alamli azob borligini aytdi. Azizlar, bir narsani e'tiborga oling. Biz o'sha bobomiz Odam alayhissalom yaralgandan beri o'zini dushman deb e'lon qilgan, qiyomatgacha insonlarni yo'ldan ozdiraman deb va'da qilgan shaytonni yo'lidan nega yurib qo'yamiz? Nima uchun uni aytganini qilamiz? Mana bu narsa bizni ojizligimiz. Hech shaytonni yo'liga yurmaslik kerak va Alloh azza va jalladan shaytonni yomonligidan panoh so'rab qorishligimiz kerak. Bu bizning mu'minlik burchlarimizdan bittasi azizlar. Shayton mana shunday qilib Odam alayhissalomga o'sha kundan o'zini dushmanligini e'lon qildi. Odam alayhissalomni Alloh mana bunday ikrom bilan yaratib, Odam alayhissalomni o'zini jismidan unga momo havo onamizni yaratdi. Ba'zi mufassirlar Odam alayhissalomni qovurg'asidan momo havo onamizni yaratish holati jannatda bo'lgan desa, ko'pchiliklari bu jannatdan oldin bo'lgan Odam alayhissalomga juftini yaratib, keyin jannatga kirgizgan degan qovullarni aytganlar ham bor ekan. Demak, bilishligimiz lozim bo'lgan xabarimiz azizlar, Odam alayhissalomni Alloh azza va jalla tuproqdan yaratgandan keyin Odam alayhissalomni qovurg'asidan momo havo onamizni yaratdi. Bir hikmat bor. Tuproqdan Odam alayhissalomni yaratib, Alloh nega yana momo havo onamizni ham tuproqdan yaratmadi? Albatta, Allohning hikmatini o'zi biladi. Alloh ulug' hakim bo'lgan zot. Allohning biror bir narsasini muhokama qilishlikka hech kimda haddi yo'q. Lekin ulamolar mana shu joyda katta bir hikmat izlaydilar. Ya'ni Odam alayhissalomning qovurg'asidan o'ziga juftini yaratishligi bu o'zining bir a'zosi ekanligi. Mana shu a'zosiga u mehr-muruvvat ko'rsatishligini o'rgatib ketiladi. Zulfiqor Ahmad Naqshbandi tasavvuf olimlaridan biri ajib bir hikmat aytibdilar. Momo havo onamizni nega endi Odam alayhissalomni ayni qovurg'asidan yaratdi? Agar suvaydan yaratish kerak bo'lsa, nega bosh suvagidan yaratmadi? Nega oyoq suvagidan yaratmadi? Nega ayni chap tomondagi kichik qovurg'adan yaratdi? Javob berib aytadilarki, albatta har bir narsani bilguvchi Alloh, bir joyda bir hikmat bor. Agar bosh suvagidan yaratganda ayol kishining yaralishligi boshdan bo'lganligi uchun ayol kishi boshga yuqoriga intilib juda ham haddidan oshiq holatlari bo'lar ekan. Agar oyoq suvagidan yaratganda axir bu ona-ku, unda yerga urilib xorlanib ketish bo'lar ekan. Shuning uchun qovurg'a suvagidan yaratdiki, bu yurakka eng yaqin bo'lgan suvak hisoblanadi. Demak, hikoyamizga qaytadigan bo'lsak, azizlar, Odam alayhissalomning qovurg'asidan momo havo onamizni yaratib, Alloh azza va jalla Odam alayhissalom va momo havo onamizni jannatda ikkalalarini yashashlik va jannatdagi barcha ne'matlardan huzurlanib, undan iste'mol qilishlik ijozatini berdi. Bu haqida Alloh Qur'oni Karimda aytadiki, Sa'izubillah, va qulna ya Adam uskun anta va zawjuka al-jannata va kula minha ragada haythu shi'tuma va la taqraba hadhihi ash-shajara fa takuna min adh-dhalimin. Alloh aytibdiki, biz Odam alayhissalomga qarab, ey odam, sen va sening xotining jannatda turinglar, xohlagan yerlaringizda istagan narsalaringdan yenglar, faqat bu daraxtga yaqin kelmanglar, unda zolimlardan bo'lasizlar dedik dedi. Ya'ni Odam alayhissalomni momo havo onamiz bilan jannatga kirgizib, hamma narsani bisyor qilib, hamma narsadan iste'mol qilishinglar mumkin, ammo mana bu daraxtdan yemanglar dedi.
qaysi daraxtdan deysizmi? Bu daraxt haqida mana o'zingiz shohidi bo'lganingizdek Qur'onda kelmadi. To'g'ri, Isroiliyot hikoyalarida yoki ba'zi kitoblarda uni ba'zilar olma, ba'zilar bundoq, ba'zilar bundoq deydi. Hatto bu to'g'risida juda ko'p tortishuvlar ketadi. Lekin ulug' mufassir olimlar Ibn Kasir rahmatullohi alayhi va boshqa mufassir ulamolar aytadilarki, mana shu Odam alayhissalom bilan Momo Havo onamizga jannatda yeming degan mevani aytishlikdan, nomini bilishlikdan bizga foyda bo'lganda Alloh uni jannatda nomini aytgan bo'lardi. Alloh nomini aytmadimi? Demak, buni biz hech qiynalib boshimizni qotirib buni kavlashga haqqimiz yo'q. Uni bilishlikdan bizga manfaat yo'q. U qaysi meva bo'lishligini bizga ahamiyati ham yo'q. Agar shaytonning yo'liga kirib bu daraxtni mevasini yeb qo'yib, nima holatlar bo'lganligini inshaalloh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر قرآن الكريم دیگه قصه‌لر ترکوم صحبت‌لرمزنده آدم علیه السلام نین یرالشه ماما حوا آنمزنی یرالشلر حقیده صحبت‌لشیاتکن ایدیک Avvalgi suhbatlarimizda bilganingizdek, Odam alayhissalomni loydan yaratib, jism ato qilib, unga go'zal bir ko'rinish berib, Odam alayhissalomni bir nechta holatda nihoyatda ulug'ladi. Birinchidan o'z qul qudrati ila yaratdi, unga o'zini ruhidan pufladi. Undan keyin Alloh haqqazza va jalla Odam alayhissalomga hamma narsaning ilmini o'rgatdi. U mana shun bilan ham Odam alayhissalomning martabasi baland bo'ldi. Keyin barcha farishtalarga Alloh haqqazza va jalla Odam alayhissalomga, ya'ni o'z qudratiga sajda qilishlikka Alloh amr qildi. Barcha farishtalar sajda qildi, magaram iblis sajda qilmaganligini ham o'rgandik. Iblis alayhillanani farishtalardan emas jindan ekanligini ham bildik. U o'tdan yaralganligini, unda zurriyot bo'lishligini, farishtalar esa hech qanday zurriyot qoldirmasligi, ularda jins bo'lmasligi, farishtalar gunohlardan ma'sum ekanligi bizga ma'lum. Iblis esa bunda emas. Ana shunday qilib kibrga, hasadga ketgan Iblis alayhillani Odam alayhissalomga sajda qilmadi va rojim bo'ldi, mardud bo'ldi, Allohning rahmatidan noumid bo'ldi. Shundan keyin Alloh haqqazza va jalla Odam alayhissalomni o'z jinsidan Momo Havo onamizni yaratdi. U Momo Havo onamizga Havo deb nom berdi. Havo bu hay so'zidan olingan bo'lib, tirik odamdan chiqqan degan ma'noda ham berar ekan yoki hamma tiriklikni boshlanishi, hayot degan ma'noni ham berar ekan. Odam Momo Havo onamizdan butun xalqlar, butun qabilalar tarqaldi. Alloh subhanahu va taolo odamga yana bir bor ulug' marhamat qildi azizlar. Jufti Havo onamiz bilan birga jannatdan joy ato etdi. U yerda farog'atda yashashini ta'minlab qo'ydi. Mana bu daraxtga yaqin kelmanglar deganidan ularga hamma narsadan tanovul qilishga ruxsat bo'lgan u faqatgina bitta daraxtdan tanovul qilishga ruxsat bo'lmaganini ma'lum qiladi. Bu inson hayotida man qilingan narsalar namunasidir. Alloh taoloning insonga ba'zi narsalarni man qilishi insonning irodasini mustahkamlash uchun azizlar. Agar man qilish bo'lmasa, unda kechirasizlar, inson bilan hayvonning orasida farq qolmaydi. Hayvonga hech narsani man qilmadi, chunki u hayvon, ammo insonga ba'zi narsalarni man qildi. Bu insonni hayvondan ajratish, uni irodasini sinamoqlikdir. Inson o'ziga jon, aql, ilm bergan Allohga ahd paymon qilgan. O'sha ahd paymoniga vafo qilish uchun endi insonga sabr, matonat, iroda kerak bo'ladi. Bu narsalar esa man qilish bilan hosil bo'ladi. Sabr, matonatli, irodali kishilar Alloh man qilgan narsalardan o'zlarini saqlab turadi. Ammo havoyi nafsiga banda bo'lganlar esa hayvoniy holatga tushib qoladilar. Alloh o'zi saqlasin. Ular man qilingan narsadan o'zlarini tiyib tura olmaydilar. Alloh jannatdagi hamma mevalarga ruxsat berib, faqat bittagina daraxt mevasini man qilganidek, bu dunyoda hamma narsaga ruxsat berib, faqat sanoqli insonni o'ziga zararli narsalarni Alloh man qilgan. Shunday ekan, biz ham Alloh man qilgan narsalarga intilishimiz o'zimizga o'zimiz zulm qilishlikdek bo'ladi azizlar. Axir Alloh halol qilib qo'ygan qancha narsa turibdi-ku. Yo'q bo'lsa boshqa gapida azizlar. Biz aslida tanovul qilishlikdan, ovqatlanishlikdan maqsadimiz Allohning ne'matidan bahramand bo'lishlik bilan birga oqil inson sifatida tanovuldan maqsad yashab turishlik. Arablarda bir maqol bor. Al-aqil ya'kulu li'ayish val-jahil ya'ishu li'akul dedilar.
Aqil kişi yiydi yaşaş üçün. Cahil ise yaşaydı yiyiş üçün. Karın bunu bir kıl iştikil yaptı. İkeleler hem yaptı. Lekin aqilni közlegen maksatı aqat istimal kılsam ben yaşayman. Bunu yemesem olup kalaman deyaptı. Lekin cahil ise yaşaştan maksadım yiyiş deyip. Bu dünyaya bir mertte kildim yip kal oynap kal deyaptı. Bu cahilana fikir. Şundayken Allah Hakk Azze ve Celle men kılgen nerseler oranıge bizge halallarını verip değil mi? Halalını istimal kılışımız gerek. Bu biz üçün bir sınav, matanat, sabrımızın sınavıdır. Cennetteyim Adam Aleyhisselam'ı Allah bitti yine darah meyvesini men kıldı. Men kılgen darah, kaysi darah ekenliği hakkı da uzundan uzak tartışıyorlar bölgen. Her kim özü bilgen darahın namını aitken ve o şu gafını tasdikleş için delil ve hüccetler keltirgen. Ama doğrusunu aitken de buroge azizler, o şey darahın ismini biliş fayda ya ki bilmezlik zararı yetkizmeydi. Eğer onu bilişlikimiz zarur bölgen de Allah Kur'an'da ya ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerde anık aitken bulardı. Lekin Allah kıska yine kılıp, bana bu darahtaki yakın kelimeler, bas bu halde zalimlerden bulasızlar degenini ait yaptı. Demek bu yerde fakat yine bitti daraht meyvesini yeşillikten kaytar yaptı. O kandı meyve ikerliğinin bizge ahamiyeti yok. Bu doğrusu tartışılıkımız ham durusmaz. Lekin afsus ki bana şu geplerini gepirip türgen bulsaydı da, mavizelerimiz içtimai tarmakı koyulgen de, yine bitti koşturarak içindeki akıl çıkadı da, Damlacan falan kitapta ya ki falan damladı, biz o şu meyvanı alma deyip eşittik. Ya ki bana bunu deyip eşittik deyip, kuttu şu tartışını devam ettirdi. Kızıqdı adamlar. Ondan kore siz Kur'an'da eytiliyatken kıssadan özinizge hulasanı alın. Bu meyvanın neme ekerliğini bizge ahamiyeti yok. Faydası ham, zararı ham yok. Allah tahkiklegen nesi hakkıda gap getir. Adam aleyhisselam ve mama hava anamızı Allah cennette hemme nesiden rahatlanıp istimal kılıçlıgı fakat yine bir darah meyvesini yeşlikten kaytardı. Eğer yesenime buladı, zalimlerden bu kalası dedi. Şeytan ana o şu zalimlerin birincisi, o en kettesi. O özüge zulüm kılgeni yetmesinden, özünü Allah Ta'ala'nın emriden çıkkanı yetmeyi, Adam bilen mama hava anamız aleyhimussalamlarını Allah Ta'ala'nın emriden çıkışke. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil murselin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Allah Kur'an'da ayetledi ki, Es-Saizu billah. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ كين شيطان كرب ولن وسوسة قلدر يولدان أزدرد وطرقان جايلردن چقرد وبز اند تشينلر برنجز برنجز جا دشمن درسز يرده سيزلرگي معلوم مدد فايدانان شنجز وچون جاي باردد Aytilayotgandek azizler, şeytan kirib vasvasa kıldı. Başka ayeti kerimede Sure-i Araf'ta Allah Ta'ala şeytanın vasvasasını kuyuda geçi ifade kıladı. Baş şeytan ikovlarının berkitilgen avratlarını açış üçün ularını vasvasa kıldı. Ve Rabbiniz sizini uşbu darahtan fakat ikoviniz parışta bulmasligingiz ya ki abadi kolmasligingiz üçün yine man kıldı dedi. Şeytan asosan insanı şarmanda kılış, onu aybını, avratını açış üçün ciddi cahd etedi de. Ama niyetini yaşırıp insanı zayıf tamamından hücum kılıyordu. Ondaki şahvat ve havas olavını alengelet yaptı. Karin, bu yerdeyim azizler, cüde bitti nazik tartışıyorlar barakken, hop şeytan kandı kılıp cennet kekirdi. Kandı kılıp Adam Aleyhisselam'da vasvasa kıldı. Kur'an ve hadislerde anık bu gapke işare bulmagan. Bazı bir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam işareler, tasdikleri barakken, organıp çıkanımızda. Lekin İsrailiyat kitapları da o şu ilanında içeye kirip kirgen degen gapler barakken, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, beni İsrail tamamından aytilingen, Tavrat'ta İncil'deki gen kıssalarını eşitkenimizde onu tasdiklemeslikkeyem, yolganke çıkarmaslikkeyem buyurulgen. Bazılarımız ise şeriatımızda zıt olmasa ondan istifada alışlıkka ham ruhsat verilgen. Valla haraca degen cahiler var. Lekin bu ham yukarıdaki huddu meyve kabede azizler. Kaysi meyvenin yiyişliğine bizge ahamiyeti yok bu yani kabe bizge boliyatken vakiyliğinin uzu bilinip durdu. Tamam. Şeytan, Adam ve mama hava anamızını vasvasa kıldı. Yine bitti nazik cahil var. Kupçilikte şu gap tekrarlanadı. Birinci bulup Adam aleyhisselam demez, mama hava anamızını vasvas kılgeneken, mama hava anamız haligi meyveni yiyip durup, kiyin Adam aleyhisselam'ı yiyizgeneken, çünkü üçün cennetten çıkışlıkta asosan birinci ayıp dört,
ayol kishi momo havo onamiz degan gaplar aytiladi. Bu noto'g'ri gap ekan. Hozirgina oyatda aytganidek fa azallahuma shayton. Shayton ikkalalarini birdan yo'ldan ozdirdi. Ularni ikkalalarini debdi. Azallahuma shayton. Arab grammatikasida azizlar ikkilik degan tasniya degan narsa bor. Mana shu tasniya lafzida kelyapti bu. Ya'ni bizda o'zbek tili grammatikamizda birlik va ko'plik bor sig'alar. Arab tilida birlik, ko'plik va ikkilik, ya'ni ikkitaga alohida ishlatiladi. Bu yerda ham ikkilik birdan ishlatilyapti. Ya'ni odam va momo havo onamizni vasvasa qildi. Bir-biriga emas, ikkalalarini ham birdan shayton yo'ldan ozdirdi. Va ular yema degan narsani yeb qo'ydilar. Yeganlardan keyin esa ular shayton yo'liga uchib qoldilar va ularning avratlari ochilib qoldi. Tog'ushi daraxtni yegunga qadar ularning avratlari berkitilgan edi. Ba'zi bir fasillar nur bilan berkitilgan edi deydi, ko'rishmas edi ekan. Haligini yegandan keyin birdan avratlari ochilib, bir-birlarining avratlariga ko'zi tushib qoldi. Shundan keyin ular daraxtni baraklaridan o'zlarini avratlarini to'sdilar. Shayton yo'ldan ozdirishlikda azizlar juda bir ajib bir uslubni qo'llagan ekan. Odam alayhissalomga kelib Allohning nomidan qasam ichgan ekan. Odam alayhissalom iblis hech qachon Allohning nomidan yolg'on qasam ichmaydi deb o'yladi-da uni yo'liga kirdi. Aslida dinimizda ham azizlar yolg'on qasamdagi yomon narsa yo'q. Shuning uchun shayton kabi yolg'on qasam ichmaslik kerak. Ulamolar, o'tgan ustozlar hatto boshlariga qilich kelganda ham yolg'on qasam ichishdan bosh tortganlar. Alloh nomi bilan yolg'on qasam ichilmaydi azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yolg'on qasam ichganlar jannatga kirmaydi deganlar. Shunday ekan, shaytonning ishi ekan bu. Shayton albatta men sizlarga nasihat qiluvchidirman deb qasam ichdi deyapti. A'rof surasining 21 oyatida shunday kelyapti. Demak, qasam bilan ularni yo'ldan ozdirdi. Uni gapiga ishonib, Odam alayhisolam haligini yeb qo'ydi. Va momo havo onamiz ham edi. Ular shu holatda shaytonga aldanib qoldilar. Bas ularni aldov ila past holatga tushirdi. Ikkovlari daraxtdan tatib ko'rishganda avratlari o'zlariga ko'rinib qoldi va o'zlariga jannat barglaridan to'siq to'qiy boshladilar. Shunda robbilari ularga nido qilib, sizlarni ana o'sha daraxtdan qaytargan emasmidim va albatta shayton ikkovingizga ochiq oydin dushmandir demaganmidim deb Alloh marhamat qildi. A'rof surasida keladi. Shayton maqsadiga yetdi azizlar. Nishonga bexato urdi badbaxt. Odam ato va momo havo onamizni aldab o'z yo'liga soldi. Va nihoyat ularni gunohkor qilib martabasini pastlatdi. To o'sha damgacha ularni avratlari berk yaratilgani uchun ko'rinmas edi. Qarang azizlar. Yaxshiyamki Alloh haqqo azza va jalla hozir biz yashayotgan davrda qilgan gunohimiz uchun avratimizni ochib qo'ymas ekan. Alloh saqlasin, har bir qilgan gunohimiz uchun ustimizdagi ba'zi liboslarimiz ketganda edi, ko'cha-ko'yda liboslik insonni o'zini ko'rmasdik. Alloh haqqo azza va jalla payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummati siz bilan bizni sattorul uyubligi bilan ayiblarimizni satr qilishligi bilan qancha-qancha gunohlarimiz bo'lsa ham odamlarga bildirmasdan berkitib yuribdi ekan bizni tavba qilishlik imkoniyatini berib. Shunday ekan bu imkoniyatdan foydalanib qolmoqligimiz kerak. Odam alayhisalom va momo havo onamiz o'zlarini iblis alayhilani kabi tutmadilar. O'sha ishni qilgandan keyin ular ikkovlari ham Allohga nola qilib, "Ey Robbimiz, biz o'zimizga o'zimiz zulm qilib qo'ydik. Agar sen bizni mag'firat qilmasang va bizga rahm qilmasang, albatta ziyon ko'rganlardan bo'lamiz" dedilar. Ular iblis alayhilana kabi gunohni qilib qo'yib, yana takabburlik bilan o'ziga bahona axtarib, "Men bundan yaxshi edim, men bundan baland edim" demadilar-da, o'zlari tan olib, "Biz xato qildik" dedi. Agar bizni mag'firat qilmasang, unda biz xatokorlardan bo'lamiz dedi. O'zimizga ziyon keltirguvlardan bo'lamiz dedi. Bu ham Allohning marhamati bo'ldi o'zi azizlar. Alloh haqqo va jalla Odam alayhissalom va momo havo onamiz gunoh qilganligini shaytonning yo'liga yurib qo'ygandan keyin men sizlarga shayton sizlarga dushmani deb aytmaganmidim deb orqasidan Bismillahir Rahmanir Rahim. Alloh Qur'onda aytadiki: "Astaizu billah. Fatalaqqa Adamu min Rabbihi kalimatin fataba alayhi. Innahu huwat tawwabur rahim." Keyin Odam alayhissalom Parvardigoridan bir nechta so'zni ta'lim oldi. So'ng u zot uning tavbasini qabul qildi. U albatta tavbalarni qabul qilguvchi nihoyatda mehribondir. Mana bu kalimani Odam alayhissalomga Allohni o'zi o'rgatdi. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اي ربimiz bizlar o'zimizga zulm qildik agar bizlarni mag'firat aylab rahim qilmasang albatta ziyonkorlardan bo'lamiz dedi
bizlar ham ba'zan xato qilishlikdan saqlanib, mana shu duoni ko'p qilishimiz kerak. Haqiqatda ham mu'min odam qasddan qilmaydi, bilmay xato qilib qo'yamiz-da. Shaytonning vasvasasiga uchib qo'yamiz. Odam alayhissalom ham shaytonga aldanib qoldilar. Shayton qasam bilan aldab qo'ydi. Va natijada darhol xatolarini bildi-da, Allohdan tavba qilib istig'for so'radi. Va Alloh azza va jalla Odam alayhissalom tavbasini qabul qildi. Lekin endi ularga boshqacha muomala, boshqacha hukm ham bayon qildi. Alloh aytadiki: "Sa'iz billah, qul nahbitu minha jami'a, fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun." Biz deyapti Alloh azza va jalla. Odam alayhissalom va momo Havo onamizga qarab, "Endi hammangiz bu yerdan tushing. Mendan sizlarga hidoyat kelganida kim hidoyatimga ergashsa, ularga xavf ham yo'q, g'amgin ham bo'lishmaydi" dedi. Demak azizlar, biz jannatdan yerga tushdik. Hammamiz. Endi buni bu yoqqa o'sha bobomiz Odam alayhissalom ilk bora qaytib chiqqan jannatga kirishlik uchun biz imtihondamiz. Mana shu imtihondan go'zal holatda o'tsak, inshaalloh biz jannatga kirishligiga muvofiq bo'lamiz. Agar o'ta olmasak, Alloh saqlasin, unda biz jannatga loyiq bo'lmaymiz. Shunday ekan, jannat tomon intilmoq kerak. Buning uchun Allohning hidoyatida bo'lmoqligimiz, Alloh haqqazza va jallani bandasi ekanligini his qilmoqligimiz va shayton bizni abadiy dushmanimiz ekanligini bilib, aslo uni yo'liga yurmasligimiz kerak bo'ladi. Mufassirlar Odam alayhissalom jannatdan yerga tushganda Hindiston diyoriga, momo Havo onamiz esa hozirgi Saudiya Arabistonidagi Jidda shahriga tushgan deb aytadilar. Shuning uchun Jiddani aslida Jadda, ya'ni Jaddatun, katta ona, katta buva degan ma'noni bildirishligini ham aytadilar. Odam alayhissalomga Alloh haqqazza va jalla shunchaki yerga tushirib qo'ymadi, balki unga yer yuzida yashashligini sir va sinoatlarini o'rgatdi. Hunarlar o'rgatdi, dehqonchilik ilmlarini o'rgatdi, hamma ta'limlarni berdi va yerni obod qilib Alloh haqqazza va jalla buyurganidek hayot kechirishlikka amr qildi. Odam alayhissalom va momo Havo onamiz endi yer yuzida insoniyatni boshlanishi bo'ldi. Ha azizlar, bu bizning tarix, bu islom tarixi, bu Alloh haqqazza va jalla bizga o'rgatgan tarix. Hech qanday inson Darvin alayhi lana aytganidek maymundan paydo bo'lmaganligini hammamiz aqlan iymonan tasdiqlaymiz. Aqlga sig'maydigan narsa ekanligini ham bilamiz. Odam alayhissalom va momo Havo onamizni Alloh o'z qudrati ila yaratib, jannatda shayton yo'liga kirib qo'yib, afsusun nadomat chekkandan keyin yer yuziga tushirdi. Shundan boshlab insoniyatni, bashariyatning tarixi boshlandi. Odam alayhissalom va momo Havo onamiz yer yuzida Alloh buyurganidek hayot kechirdi. Odam alayhissalom payg'ambar bo'lgan bo'lsalar, qanday qilib bu zot gunoh qiladi? Axir payg'ambarlar gunohdan ma'sumku deyishimiz mumkin. Haqiqiy payg'ambarlik vazifasi azizlar, Odam alayhissalom yerga tushgandan keyin boshlangan ekan. Ungacha payg'ambar bo'lmaganda, jannatga kirgizib faqat bir daraxtni yemay turishlikni buyurgan. Bularning hammasi aslida azizlar, Allohning o'zini taqdiri ilohiysida bitilgan. Hamma narsani Alloh o'zi bilib turgan. Mana shuni taqdirotini ham o'zi belgilagan. Odam alayhissalom va momo Havo onamiz 40 ta bola ko'rgan deydilar tarixda. Bitta qorindan 40 ta tushdi deydi. Ya'ni ular egzak bo'lib dunyoga keldilar. Egzak bo'lib tug'ilarkan insoniyatning ko'payishligini ham Alloh haqqazza va jalla o'zi shular orqali iroda qildi. Ammo aytganimizdek, ularni yashayotgan davriga munosib bo'lgan shariatni ham Alloh buyurdi. Odam alayhissalomga va uning avlodiga bitta onadan tug'ilgan bir egizaklarni bir-biri bilan turmush qurishini taqiqladi. Balki undan keyingi yoki undan oldingi tug'ilgan egizaklarni keyingi egizaklar bilan turmush qurishlikka ruxsat bo'ldi. Shu natijada insoniyat ko'paydi va bularni farzandlardan Qobil va Hobil haqidagi qissalarimizni keyingi suhbatlarimizda davom etamiz.